Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz ruxsatnomasiga fani ahamiyati, vazifalari va tog' jinslarining urushi. Bu mavzu bo'yicha quyidagi rejani o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Ya'ni birinchi rejamiz ruxsatnomasi fani va vazifalari, ikkinchi rejamiz ruxsatnomasini rivojlantirish tarixi, uchinchi rejamiz urush jarayoni va uning yo'nalishlari. Bu rejalar bo'yicha sizlar bilan suhbatlashib boramiz. Yer kishilik jamiyati eng asosiy tabiiy resurslardan biri bo'lib, usiz qishloq xo'jalik ekinlarini undan tashqari usiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Yer insoniyatning maqsadi, oziq-ovqat maqsadlari bilan ta'minlaydi, kiyintiradi va yashash uchun imkon beradi. Shunday ekan, uni ardoqlashimiz yoki uning xossa xususiyatlarini o'rganishimiz va uning unumdorlik darajasini muttasil oshirib borishga qaratilgan chora-tadbirlarni ishlab chiqishimiz insoniyatning asosiy vazifalaridan biri bo'lib qoladi. Kishilik jamiyati dehqonchilik o'rgangan davrdan boshlab, ya'ni 8-10 ming yil oldin davomli yerdan foydalanish, ekinlarning hosildorligini oshirishga qaratilgan ishlar bilan shug'ullanib kelgan. Lekin tuproq o'zi nima, qanday hosil bo'lgan, uning rivojlanishi qay yo'sindan boradi degan masala ilmiy asosda to'la tahlil qila olmagan. Bu masala 19. asrning o'rtalariga kelib yechila boshlandi. Demak, biz bilan aytishimiz mumkin, 19. asrga kelib bu fanning o'sha kerakli bo'lgan yo'nalishlari, fanga bo'lgan munosabatlar va quyidagi vazifalar o'sha 19. asrning o'rtalariga kelib yechila boshlanganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tuproqshunoslik tabiatda tuproqlarning paydo bo'lishi, rivojlanishi, tarqalish xususiyatlari, ularning tarkibi va hosillari hamda unumdorligini o'rganuvchi fandir. Demak, tuproqshunoslik fani tuproqlarning paydo bo'lishi, kelib chiqishi, rivojlanishi, tarqalish xususiyatlarini, ularning tarkibini yoki xossalari, bundan tashqari o'simliklarning unishi uchun uning unumdorligini o'rganishdan iborat hisoblanadi bu fan. Tuproqshunoslik fani 19. asrning oxirlarida asosan Rossiyada yuzaga keldi. Tuproqshunoslik alohida mustaqil fan sifatida paydo bo'lishda ilg'or rus olimi Takuchayev, Sebersen va Kostichevlarni olib borgan ishlari muhim rol o'ynaydi. Asosiy vazifani Takuchayev tomonidan tuproq haqidagi yangi fan genetik tuproqshunoslik asosi bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Takuchayev asosan qora tuproqlar misolida umuman tabiatda tuproqlarning hosil bo'lishi, tabiiy tarixiy rivojlanishi ikkiladigan ekanligini ilgari surdi. Tuproq mineral, o'simliklar, hayvonlar singari mustaqil tabiiy jins bo'lib, u makon va zamonda to'xtovsiz rivojlanishda va o'zgarishda bo'ladi. Takuchayev fanda birinchi bo'lib tuproqlarga umumiy ta'rif beradi. Ya'ni tuproq, suv, havo hamda tirik va o'lik organizmlarning ta'sir etishida tabiiy o'zgargan tog' jinslarining yuza qatlamidir deb aytib o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tuproq, suv, havo hamda turli tirik va o'lik tabiatning o'zaro birgalikda umumiy ta'rif berayotganligini ko'rishimiz mumkin. Takuchayev ta'limotiga ko'ra, tuproq hosil bo'lish jarayoni 5ta omilni tashkil etadi. Ya'ni birinchi omil iqlim, ikkinchisi o'simlik va hayvonlar dunyosi, joy relyef, tuproq hosil qiluvchi jinslar va territoriya, yoshi vaqtning o'zaro murakkab aloqadorligidan iboratdir degan tushunchalar aytib o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Dastlabki tuproq klassifikatsiyalari tuproqlarni tekshirish metodikasi va qurg'oqchilikka qarshi kurash choralarini ishlab chiqish ham Takuchayev tomonidan amalga oshirilayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, tuproqshunoslik fani
19 asrda vujudga keldi. Bu Rossiyada yashayotgan ko'rishimiz mumkin. Bu tuproqshunoslik faniga biz aytdik, Dokuchayev, Sibirsi, Gostichunlarning bevosita aloqasi va bu fanning rivojlanishida o'z hissalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Tuproqlar to'g'risidagi ta'limotni keyinchalik tuproqshunoslik fani emas, balki geobotanika, geoximik, tabiiy geografik, o'rmonshunoslik fani ham rivojlanishiga katta ta'sir ko'rsatayotgan ko'rishimiz mumkin. Dokuchayevning shogirdi Sibirsi esa tuproqshunoslik fani rivojlanishiga katta hissa qo'shganini ko'rishimiz mumkin. Sibirsi geografik prinsiplarga asoslangan va hozirda ham o'z ahamiyatini ma'lum darajada saqlab qolgan tuproq klassifikatsiyasini tuzdi. Ya'ni u ham tuproq hosil bo'lishi, tog' jinslarini abiotik va biologik faktorlarning birgalikda ta'sir etishdan yuzaga kelishini ta'kidlab o'tdi desak bolag'a bo'lmaydi. Bu o'sha Sibirsi fikrlari edi. Bundan tashqari endi Sibirsidan keyin tuproqshunoslik faniga asosan Kostichev ham o'zining ilmiy fikrlarini aytib o'tayotganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni tuproqshunoslikda agrobiologiya yo'nalishining asoschilaridan biri hisoblanadi. Uning olib borgan ishlari qora tuproqlarni o'rganish va ularni unumdorligini oshirishga qaratilgan tadbirlarni ishlab chiqishdan iborat bo'ldi. Ya'ni Kostichevning qilgan ishlari asosan qora tuproqlarning unumdorligini oshirish va ularni o'rganishdan iborat bo'ldi. Ayniqsa Kostichev tuproq kumusini hosil bo'lishi usti olib borgan ishlari muhim ahamiyatga egadir. Ya'ni tuproqning unumdorligini oshirishda kumusning bevosita roli ahamiyatini tushuntirib berayotganini ko'rishimiz mumkin. Demak, Kostichev fikriga ko'ra, tuproq kumusini hosil bo'lishi tuproqdagi mikroorganizmlar faoliyatiga bog'liq degan o'zining fikrlarini aytib o'tayotgan ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari tuproq deb o'simlik ildizlari yetib borgan ustki qatlamni hisoblaydi. Ya'ni tuproq deb o'simlik ildizlarining yetib borgan qismini aytib o'tyapti degan. Tuproq hosil bo'lish jarayonlarini asosan o'simliklar faoliyati bilan chambarchas bog'liq ekanligini ta'kidlaydi. Bu haqda Kostichev shunday aytib o'tyapti. Ya'ni tuproq tabiatda o'simliklar rivojlangan yagona muhitdir va bir vaqtning o'zida tuproq unda rivojlanayotgan o'simliklarning mahsuli hamdir deb aytib o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Xo'p, biz aytib o'tdik, Kostichev, Sibirsdev, Dokuchayev bu tuproqshunoslikda o'zining fikr va mulohazalarini, bundan tashqari tuproqning hosil bo'lishining 5 omilga bog'liq ekanligini aytib o'tayotgan ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari Dokuchayev tomonidan yaratilgan genetik tuproqshunoslik fani bilan Kostichevning agronomik tuproqshunoslikni o'rganishdagi fanda yangi biologik yo'nalishni boshqarishda Williamsning ishlari benihoya katta ahamiyatga egadir. Williams tuproq hosil bo'lish jarayoni mohiyatini, tuproq unumdorligini, tuproq kumusi va strukturasi, oziqa moddalar tabiatda katta va kichik davr aylanishida juda muhim bo'lgan konsepsiyalarni ilgari surdi. Williams tuproqning asosiy xususiyatlarini shakllantirishda biologik jarayonlarning rolini ko'rsatib berdi va tuproq hosil bo'lish jarayonini biologik faktor asosida muhim rol o'ynashini ta'kidladi. Williams fikriga ko'ra, tuproq hosil bo'lishi biosfera elementlarining litosferaga ta'sir etishidan iborat yagona jarayondir deb aytyapti. Ya'ni biosfera elementlarining litosfera, biosfera elementlarning litosferaga ta'sir etish jarayoni natijasida kelib chiqqan degan fikrlarni aytib o'tayotganini ko'rishimiz mumkin. Ayniqsa Williamsning tuproq unumdorligini to'g'risidagi ta'limot va undagi
unumdorlik oshirishga qaratilgan chora tadbirlar katta ahamiyat kasb etayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Williams inson bilan tuproq orasidagi munosabatlarni rivojlantirib borishiga asoslangan tuproq hosil bo'lishida ishtirok etuvchi faktorlarga qo'shimcha 6-chi faktor inson faoliyatini ajratadi. Biz aytib o'tdik, tuproq hosil bo'lishini 5 omilga bo'lib o'rgandik dedik. Endi Williams o'zining tuproq hosil bo'lish jarayonida bevosita insonni 6-chi faktor hosil bo'lishida ishtirok etyapti deb o'z fikrlarini aytib ketgan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni inson ham bevosita tuproq hosil bo'lish jarayonida faoliyatida ishtirok etyapti. Bundan tashqari O'rta Osiyo, xususan qadimgi Turkiston o'lkasi tuproqlarni o'rganish va tuproqshunoslikni bu o'lkada rivojlanib borishiga quyidagi olimlar ham o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Ya'ni Nesturyev, Antemo, Kovda, Orolov, Bahodirov, Rasulov, Mirzajonov, Abdullayev, Hamrayev va boshqa bir qator olimlarning nomlari bilan bog'liq ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu olimlarimiz ham hozirgi kunga kelib o'sha tuproqshunoslik fanida ilmiy ishlarini, yangiliklarni olib borayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Biz keyingi rejamizga o'tamiz. Ya'ni yurash tog' jinslarining tashqi muhit sharoitlari ta'sirida ro'y beradigan o'zgarishlar yig'indisidan iborat jarayondir. Ya'ni aytilyapti, nurash jarayon tog' jinslarining tashqi muhit sharoitlari ta'sirida ro'y beradigan ichki va tashqi o'zgarishlar yig'indisidan iboratdir deb aytib o'tayotgan ko'rishimiz mumkin. Bu jarayonda nurash tabiiy sharoitda ta'sirning xususiyatlariga qarab 3 xil yo'nalishda, ya'ni fizikaviy, kimyoviy va biologik yo'nalishlarda ro'y beradi. Bu yo'nalishlarning hammasi bir-biri bilan ismi bog'liqdir. Biz aytib o'tdik, nurash deb, bu nurashning 3 xil yo'nalishi bor: fizikaviy, kimyoviy va biologik nurashlar. Bu nurashlar bevosita bir-biri bilan chambarchas bog'liq holatda ro'y berayotganligini ko'rib turishimiz mumkin bo'ladi. Mana tasvirda keltirib o'tyapti nurashning turlari: bu kimyoviy nurash, fizik nurash va biologik nurash. Endi biz aytib o'tyapmiz yo'nalishlardan nurashlarning birinchisi, ya'ni fizik nurash. Fizik nurash tog' jinslari o'zi kimyoviy va mineralogik tarkibini deyarli o'zgartirmasdan turli kattalikdagi bo'lakchalarga maydalanadi. Fizik nurash temperaturaning o'zgarishi, suv va shamolning ta'siri natijasida ro'y beradi. Ya'ni aytib o'tyapmiz, bu o'zining deyarli kattalikdagi bo'lakchalarga maydalanadi deyapti. Ya'ni uning tarkibi o'zgarmayapti. Bu tog' jinslarini aytib o'tishimiz mumkin, kattadan maydaga, ya'ni temperaturaning o'zgarishi yoki suv yoki shamolning ta'sir natijasida tog' jinslarining maydalanayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bu maydalanish ta'sir natijasida uning shakli yoki hajmi kichiklashayotganini ko'rishimiz mumkin, lekin uning tarkibi o'zgarmayapti. Bu fizik yo'nalishidagi nurashlarga aytib o'tishimiz mumkin. Bundan tashqari fizik nurash mahsulotlari g'ova holdagi va turli kattalikdagi tog' jinsi parchalashdan tashkil topgan bo'ladi. Tasvirni keltirib o'tyapti mana tog' jinslarining maydalanishi natijasida kichkina bo'lakchalarni hosil qiladi. Bu bo'lakchalar asosan shamol yoki suv yoki temperatura ta'sir natijasida bu bo'lakchalarga bo'linayotgan ko'rishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari yaxlit jinslar bo'lmagan yangi hosillar, ya'ni suv va havo
o'tkazuvchanlik qobiliyatini yuzaga keltiradi hamda bu kimyoviy nurash jarayonini ro'y berishiga yordam beradi. Aytib o'tyapmiz, fizik nurash, kimyoviy nurash, biologik nurash bir-biri bilan chambarchas bog'liq dedik. Ya'ni katta bo'likchalarning shamol, suv yoki temperatura ta'sirida mayda bo'likchalarga bo'linadi va bu bo'likchalar natijasida nurash jarayoni kuchliroq bo'ladi. Va kuchliroq ro'y bergandan so'ng o'z o'rnini kimyoviy nurashga bo'shatib berayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Kimyoviy nurash. Kimyoviy nurash ya'ni tog' jinslarini suv, karbonat, angidrid va kislorod ta'sirida ro'y beran turli reaksiyalar natijasida parchalanishi va yangi birikmalarning hosil bo'lishidan iborat bo'lgan jarayondir deb aytilyapti. Ya'ni kimyoviy nurash tog' jinslarining suv, karbonat, angidrid yoki kislorod ta'sirida yangi reaksiyalarning hosil bo'lish jarayonini vujudga keltiryapti. Bu jarayon ta'siri natijasida yangi bo'lgan yangi birikmalarni hosil qilyapti. Ya'ni bu jarayon orqali birikmalarni hosil bo'lish jarayonida suv, kislorod, karbonat angidrid va turli xil elementlar ham bu jarayonda bevosita rol o'ynayotgan ko'rishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari, kimyoviy nurash mobaynida tog' jinslari o'zlarining kimyoviy va mineralogik tarkibini keskin o'zgartiradi. Bunda ro'y beradigan kimyoviy o'zgarishlar ta'siri natijasida tog' jinslaridan kimyoviy o'zgarishlar yangicha tarkib va tuzilishga ega bo'lgan ko'rishimiz mumkin va minerallar ham turli birikmalarda hosil bo'ladi. Mana tasvirda keltirib o'tyapti. Tog' jinslarining bevosita yomg'ir yoki shu yoki turli xil minerallarning ta'siri natijasida o'zining shaklini o'zgartirib yangi birikmalarni hosil qilayotganini ko'rishimiz mumkin. Yoki suv ta'sir natijasida bularda o'simliklar yoki o'simlik qoplamining turli xil o'zgarishlarini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu o'zgarishlar natijasida yangi birikmalarni hosil qiladi va yangi birikmalar kimyoviy nurashga olib kelayotganligini ko'rib turibmiz. Kimyoviy nurash jarayonida tog' jinslarining ichki o'zgarishlarini yuzaga keltiruvchi bir qator kimyoviy reaksiyalar erish, gidrolizlanish, gidratlanish, oksidlanish reaksiyalari ro'y beradi. Ya'ni kimyoviy reaksiyalar natijasida bu o'zining shaklini yoki o'zining tarkibining o'zgarishini keltirib chiqarishi mumkin ekan. Bu jarayonlar orqali yangi birikmalarning hosil bo'lishi, yangi xususiyatlarning namoyon bo'lishi kimyoviy nurash orqali bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayonlar natijasida erish yoki gidrolizlanish yoki gidratlanish yoki oksidlanish qaytarish reaksiyalar orqali sodir bo'layotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari, kimyoviy nurashda tog' jinslari murakkab o'zgarishlarga uchrayotgan ko'rishimiz mumkin. Bu ta'sir jarayonida murakkab o'zgarishga uchrayapti. Ya'ni murakkab jarayonga uchrayotganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zining tarkibini yangi ikkilamchi minerallar bilan boyitadi va suv sig'imi, lashimlik, singdirish qobiliyati va boshqa yangi xususiyatlarga ega bo'la boshlaydi. Biz aytib o'tdik, bu jarayonlar orqali yangi belgi va xususiyatlarni, yangi birikmalarning hosil bo'lish jarayonida qatnashayotganligini ko'rishimiz mumkin. Bu jarayon natijasida kimyoviy nurash holatlarini keltirib chiqaryapti. Biologik nurashda esa quyidagilarni aytib o'tishimiz mumkin. Ya'ni tog' jinslarining yemirilishi va kimyoviy o'zgarishi o'simlik organizm faoliyati ta'sirida ro'y beradi. Yer ustki qatlamlarida tog' jinslari nurashi hamma vaqt organizm aktiv ishtirokida sodir bo'ladi.
Ya'ni o'simlik ildizlari va mikroorganizmlar o'z faoliyatlari mobaynida tashqi muhitga karbon angidrid kislotalari, shag'il olma, qahraba kislotalari va boshqa ajratiladi. Mikrobiolog jarayonda mobaynida hosil bo'ladigan kislotalar ham biologik birlashishni keltiradi. Masalan, nitrifikatsiya jarayonida azot kislotasi yoki oltingut o'zlashtiruvchi bakteriyalar faoliyati natijasida sulfat kislota hosil bo'ladi. Bu kislotadan bir qator minerallar o'rishiga va shu orqali urash protsesslarini tezlashishiga ta'sir ko'rsatadi. Biz aytib o'tdik, biologik urash jarayonida bu o'simliklarning turli xil moddalar ta'sirida o'zida ajratib chiqayotgan moddalar ta'sirida bir qancha elementlarni hosil qilyapti. Masalan, sulfat kislota. Bu sulfat kislota ta'siri natijasida bir qator minerallar erishi va u erishi orqali nurash jarayonlarini keltirib chiqarishi mumkin ekan. Biz aytib o'tdik, yuqorida o'simliklarning bevosita kislota yoki mineral moddalarning ta'siri va ularning hayotining nobud bo'lishi yoki uning turlarining kamayib ketishi yoki ta'sir natijasida biologik yemirilishni vujudga keltirishi mumkin. Ya'ni bu biologik nurashni hosil qiladi. Bu ta'sir natijasida o'simlik qoplamiga bevosita ta'sir etayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, biz yuqorida aytib o'tdik, fizikaviy, kimyoviy va biologik nurash ta'sir natijasida o'zining tarkibi va xossalarini keskin o'zgartirayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu jarayonlar orqali nurash holatlarini vujudga keltirayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.